Assalomu alaykum, Fon Group kompaniyasining hurmatli mijozlari. Bugungi video rolikimiz IKPO kodlar haqida bo'ladi. Juda ham ko'p dorixonalarni yangi programmaga amnaviyna qotganimiz sababli va ba'zi bir dorixonalarga yangidan programma o'rnatilayotgani sababli IKPO kodlar bo'yicha juda ham ko'p savollar kelib tushyapti. Shu savollarga javob beramiz va videoni boshida aytib o'tadiganim IKPO kodi o'zi aslida nima? IKPO kodi soliq idoralari tomonidan tasdiqlangan ma'lum bir dori vositasiga qo'yiladigan 17 xonali son. Ya'ni bir mahsulot bo'ladigan bo'lsa har bitta mahsulotni o'zini IKPO kodi, ya'ni MIHI kodi mavjud bo'ladi. Bu kodlar soliq idoralari tomonidan ishlab chiqariladi. Ya'ni Fon Group kompaniyasidan hech bitta MIHI kod ishlab chiqarilmaydi va dori mahsulotlarining hech birini MIHI kodlarini Fon Group kompaniyasi tomonidan belgilanmaydi. O'zbekiston Respublikasida mavjud bo'lgan har bir tovarga hozirgi kunda soliq idoralari tomonidan har bittasiga 17 xonali o'sha kodlar joylashtiriladi. IKPO kod deysam, MIHI kod deysam, kod GNI deysam, bu uchala nom bitta narsaga tegishli bo'ladi. Ya'ni soliq idoralari tomonidan 17 tali raqam, kimdir MIHI kod deydi, kimdir IKPO kod deydi, kimdir kod GNI. Kod GNI ya'ni Generalniy nalogiy inspeksiya nalogiy tomonidan tasdiqlangan 17 xonali IKPO kodi. Bu qayerda bo'ladi degan savol tug'ilishi mumkin. Dorining upakovkasida IKPO kodi bo'lmaydi. IKPO kodlar soliq idoralari tomonidan maxsus o'zligini veb-saytida joylashtirib boriladi. Fon Group kompaniyasi har bitta dori vositasiga maxsus IKPO kodlarini joylashtirishda dorixona egalariga yordam berish maqsadida fon.uz degan joyga priyaska qilganda avtomatik tarzda IKPO kodlarini paydo bo'lishini ishlab chiqqan. Bunda hozir IKPO kodlarini joylashtirish, ya'ni oldin siz Fon Group kompaniyasining e-aptekasi, e-kassa va boshqa dasturlarni ishlatib kelganingizda, ya'ni dastur yordamida savdo qilib kelganingizda IKPO kodlar degan muammo bo'lmagan. Mana bugungi kunda obnovleniya bo'layotganligi sababli, ya'ni IKPO kodlar degan muammoga juda ham ko'p apteka egalari duch kelyapti. Agarda siz aptekangizga o'rnatilgan programmani obnovit qilgan bo'lsangiz yoki yangi programmani sotib olgan bo'lsangiz, IKPO kodlar qanaqa joylashtirish kerakligi haqida hozirgi video rolikimizda aytib o'tamiz. Hozir birinchi navbatda siz bu dasturda anchadan beri ishlab kelayotgan bo'lsangiz, lekin dorixonangizda mavjud bo'lgan dorilarning qaysi birida IKPO kodi boru, qaysi birida IKPO kodi yo'qligini bilmoqchi bo'lsangiz, ikki xil usuldan foydalanib ko'rsa bo'ladi. Buni birinchi usuli FKASA dasturi yordamida eng osoni. Ma'lum bir dori vositasini ko'rasiz, masalan, Ambrabeni tabletkasida to'g'risida IKPO qatorida 17 deb yozilgan. 17 deb yozilgani, ya'ni bu dori vositasida IKPO kodi bor. Uni tepasida joylashgan Ambrabeni ampulasida 0 turibdi, ya'ni bu dori vositasiga IKPO kodi joylashtirilmagan. Bu birinchi usul. Ikkinchi usul qanday qilib ko'rish mumkin? E-aptekada atchot joylashgan, tepada joylashgan atchotni bosamiz. Va bu yerda joylashgan atchotlarni ochish uchun mana bu yerdagi strelkani bosamiz. Sal pastroq tushganda Ostatki DLKKM degan joyga kiriladi va Excelga o'girilganda qaysi tovarizda IKPO kodi bor, qaysi tovarizda IKPO kodi yo'qligini aytadi. Oxirgi versiyada IKPO qadori olib tashlangani sababli boshqa atchot qo'shilgan. Bundan bitta oldingi versiyalarda atchot DLKKM ga kirilganda shtrix kodni yonida MIHI kodlar, ya'ni kod GNI bor yoki yo'qligini aytib ketadigan joyi bor. Ya'ni kod GNI qatorida 0 turgan bo'lsa, ya'ni hech qanaqa sifra yozilmagan bo'lsa, ushbu dori vositasida IKPO kodi yo'q bo'ladi. Agarda 17 xonali son bilan to'ldirilgan bo'lsa, ushbu dori vositasida IKPO kodi bor hisoblanadi. Va boshqa atchotdan ham ko'rish mumkin. Atchotlarning ro'yxatini ochganingizda bu yerda bez IKPO, ya'ni IKPO kodlari yo'q bo'lgan alohida Excelning variantida atchot olishingiz mumkin. Qaysi dori vositasida IKPO kodi joylashtirilmagan bo'lsa, shu dori vositalarini Excelning variantiga o'girib beradi. Eng yaxshi usul FKASA dasturidan bulan qaysi birida IKPO kodi bor, qaysi bir kodida yo'qligini bilib ketsa bo'ladi. Masalan, Ambrabeni 2 ml nomer 5 ampulasida IKPO kodi 0. Buni qanday qilib joylashtiramiz? E-aptekada dasturni ochasiz. Tepada joylashgan Spravochnaya deyilgan joy bosiladi va Medikamenti degan joyga bosamiz. Bu yerda siz dori vositasini qidirasiz.
Ambrobeni 2 ml'li ampulası doğrusu da kodgini katarlı. Yani iki pusu yok. Pustoy. Ambrobeni doğru vasıtasını tanlaysız. Enter basasız. Fom toçka uzduğun joyda eğer de doğru vasıtası joylanmagan bo'lsa, yani hozir o'chirib ko'rsataman. Pustoy bo'ladigan bo'lsa, fom toçka uzduğun kitobchasiga basasız. To'g'risi joylashgan. Bu yerda 5 sekunddan 10 sekundgacha bo'lgan vaqt oralig'ida sizning kompyuteringizning qobiliyatiga qarab turib, spravochnik ochiladi va tepada joylashgan mana Ambrobeni 2 ml ampula. Qaysi dozada, qaysi foizda, qancha grammda va qaysi davlatdan ishlab chiqarilgan bo'lsa, o'sha dori vositasini fom uz bilan biriktirib qo'yishga to'g'ri keladi. Mana bu yerda Ambrobeni ampulasi bor. Mishkani chap tarafini 2 marta bosamiz. Dori vositasini belgilab oladi. Ushbu dori vositasiga agarda 2PU kodi mavjud bo'lsa, avtomatik tarzda kodgini degan qatorga avtomatik tarzda to'ldiriladi. Agar avtomatik tarzda to'ldirilmasa, kodgini qatorining to'g'risida kitobchasi bor, bosamiz. Bu yerda sizga variant beradi. Bu yerdagi variantda faqat sirop bilan tabletka bor. Endi bu holatda nima ish qilamiz? Agarda bu yerda ampula mavjud bo'lganda, shunchaki mishkani chap tarafini 2 marta bosganingizda 2 pul qadori shunchaki to'ldirilib qolardi. Lekin bu yerda qatorda sirop bilan tabletka bo'lgani sababli o'zingiz foydalanadigan biror bir brauzerga kirasiz, masalan Google Chrome ga kiramiz. Va bu yerdan soliq idorasini tasnif.soliq.uz degan saytiga kiramiz. tasnif.soliq.uz enter bosamiz. Sizning o'zingizda dorixonangizda fom uzda biriktirilmagan MHI kodlarni shu yerdan qidirishingiz mumkin bo'ladi. Matn bo'yicha qidirish, MHI kod bo'yicha qidirish, shtrix kod bo'yicha ham qidirish mumkin. Eng yaxshi usullardan bittasi matn bo'yicha kengaytirilgan qidiruv. Shuni filtrga qo'yamiz. Qidirish degan joyiga bosib turib, dorining nomini yozamiz. Bu yerda Ambrobeni dori vositasining 100 ml'lik sirop chiqdi, Ambrobeni dori vositasining tabletkasi chiqdi. Agarda bu yerda ampulasi ham joylashganda, kompyuteringizning roliki bilan pastga tushganda, bu ham chiqishi mumkin edi. Ambrobeni dori vositasining ustiga bosamiz mishkani. Va bu yerda qo'shimcha variantni sizga beradi. Ambrobeni mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ambraxol, ya'ni Ambrobeni dori vositasini nomerim 5 2 ml ampulasini to'g'risida MHI kodi joylashgan. Ushbu kodni belgilab olasiz. Mishkan chap tarafini bosib turib, kodini belgilaysiz va mishkan o'ng tarafini bosib turib, kopirovat qilasiz va F-Apteka dasturini ochasiz. Mana Ambrobeni ampulasi kodgini qatorga mishkan o'ng tarafini bosasiz, stavit qilsangiz, Ambrobeni dori vositasini ampulasini MHI kodi joylashtiriladi va shunchaki saxrayn knopkasini bosib qo'yasiz. 2PU'ni joylashtirganingizdan keyin saxrayn knopkasini bosganingizdan keyin kodgini nadin либо неактивный degan ошибка chiqishi mumkin. Bu degani soliq idoralari tomonidan bu 2PU kod bekor qilingan bo'lishi mumkin. Bunda nima qilinadi? Siz sotib olgan pastashik, ya'ni kimdan bu dorini sotib olgan bo'lsangiz, ulardan so'raysiz bu dorining 2PU kodini yoki de soliq idoralariga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Menda mavjud bo'lgan ushbu dori vositasini MHI kodini Fomuzdan ham, ya'ni Fom Group kompaniyasiga tegishli bo'lgan programmadan ham topa olmadim. Saytlardan olgan kodim MHI kodi noto'g'ri deb beryapti. Nima qilish kerak? Ular tomonidan yangi MHI kod beriladi va ushbu joyga joylashtirib qo'yishga to'g'ri keladi. Hozirda mavjud bo'lgan boshqa dori vositasi bilan buni ko'rsatib beramiz. Ya'ni Ambrobeni dori vositasiga MHI kodni joylashtirib bo'lmadi. Agarda MHI kodni joylashtirmaydigan bo'lsangiz, bu tovar kartochkasi yopilmaydi. Shunda nima qilamiz? Kodgini to'g'risida joylashgan kitobchani bosamiz va vaqtinchalik tabletkani MHI kodini joylashtirib turamiz va saxrayn bosamiz. Ya'ni 2 ml ampulani o'zini MHI kodi chiqquncha vaqtinchalik tabletkan MHI kodi joylashib turadi. Endi yana bir dori vositasida MHI kodni joylashtirishni ko'rsatib beramiz. Etkassa dasturida MHI kodi yo'q deb beryapti. F-Aptekaga kiramiz, Spravochniy medikamentdan Antiksa dori vositasini yozib qidiramiz. Enter bosamiz, kartochkasi ochiladi.
Agar da fom tochka uzda hech qanday dori vositasi joylanmagan bo'lsa, boya eslatib o'tganimdek, kitobchasi bosiladi. Va shu bu dori vositasiga mishkani 2 marta bosganingizdan keyin, ba'zi bir dori vositalari avtomatik tarzda MHI kodlari joylanadi. Agarda avtomatik tarzda joylanmagan bo'lsa, to'g'risi joylashgan kitobchani bosamiz. Mana Antixa dori vositasi chiqdi. Mishkani 2 marta bosganingizdan keyin MHI kodi, ya'ni IQPU kodi paydo bo'ladi. Saqlangan knopkasini bosganimizdan so'ng kassada obnovit qilamiz. Mana endi Antixa dori vositasida 17 xonali IQPU kodi paydo bo'ldi. Ba'zi bir dori vositalari fom.uz'dan chiqmaydi. Bunda nima qilinadi? Bunda soliq uzda, ya'ni o'sha tasnif.soliq.uz saytiga kirib, MHI kodi qidiriladi va fom.uz'da u dori vositasini topmagan bo'lsangiz, kodgini degan qatorga ushbu MHI kod joylab qo'yiladi. Masalan, dorixonangizda dori vositalaridan tashqari gigiyenik vositalar, pampersler, antispirantlar va boshqa turdagi dori mahsuloti hisoblanmaydigan parafarmatsevtika mahsulotlari, gellar, maslada joylashgan bo'ladi. Bu fom.uz joydan chiqmaydi. Shunda nima ish qilinadi? Masalan, spravochnikda masla Gorko mindali 100 ml. Lekin buni fom.uz degan joydan topish imkoniyati bo'lmaganda kodgini, ya'ni IQPU qatorga o'zingiz MHI kodini joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi. tasnif.soliq.uz'dan ushbu dori vositasini qidirib topasiz. Bu yerda har bitta maslani o'zini производителi bor, o'sha производителi bilan topishga to'g'ri keladi. Qaysi производитель ishlab chiqarilgan bo'lsa, har bittasini o'zini alohida MHI kodi bo'ladi. Ya'ni mana masalan Beeline Pharma. Agarda siz dori mahsulotini aniq bitta производитель bilan topa olmaydigan bo'lsangiz, mana bodom yog'i degan joyi bor. Shu yerda universalning MHI kodi bor. tasnif.soliq.uz'dan ushbu MHI kod olinadi, kopirovat qilinadi va dori vositasiga mishkan o'ng tarafini bosib, stavit qilinadi va saqlanib qolinadi. Va ushbu dori vositasida MHI kodi, ya'ni IQPU kodi paydo bo'ladi. Har safar MHI kodlarni o'zgartirganingizdan so'ng kassaga kirib obnovit qiladigan bo'lsangiz, har bitta dori vositasida MHI kod paydo bo'ladi. Endi dorixona tarmoqlariga ega bo'lgan programmalar bu ishni qanaqa qilinadi? Yangi chiqqan obnovleniyada har bitta sitvoy aptekada, har bitta filialligida agarda glavniy apteka yoki glavniy sklad bilan MHI kodlar o'zgartirilgan bo'lsa, ya'ni skladda hamma MHI kodlar yangilangan yoki o'zgargan bo'lsa, ertalab kelib filialdagi xodim kassani ochganda sizda spravochnik yangilanmagan deydi. Ya'niki sizda spravochnik yangilanmagan, ma'lum bitta 3000ta, 400ta, 300ta pozitsiyada obnovleniya bo'lmagan deydi va o'shanda galavniy ofisga telefon qiling deydi. Galavniy ofis bu sizni glavniy joy, ya'ni glavniy apteka bo'lishi mumkin yoki sklad bo'lishi mumkin. Sizga qattan tovar keladigan bo'lsa, ya'ni filialga qattan tovar keladigan bo'lsa, o'sha glavniy ofis hisoblanadi. Bunda nima qilinishi kerak bo'ladi? Glavniy apteka yoki sklad spravochnikni atprayt qilishga to'g'ri keladi. Bu spravochnik qanaqa qilib atprayt qilinadi? F-apteka dasturiga kirilganda tepada pochta degan joy bor. Pochta bosiladi va atprayt spravochnikni degan knopkasi bor. Ushbu tugma bosiladi. Har 24 soatda avtomatik tarzda programmani o'zi bu spravochnikni jo'natib turadi. Agarda yangilanmay, ma'lum bir vaqtda to'g'ri kelmay, jo'natmay qolgan bo'lsa, ruchnoy tarzda xuddi shu ko'rinishda jo'natish mumkin. Mana atprayt spravochnik jo'natayman deb ruxsat so'raydi. Yes knopkasi bosilinadi. Agarda sizda nechta filial bo'ladigan bo'lsa, vibrat tugmasini bosasiz. Mana pastda joylashgan atprayt qilish uchun ruxsat. Bosganingizdan so'ng bu yerda atpravleniye uspeshno degan yozuv chiqadi. Agarda siz filial bo'lmasangiz, ya'ni ushbu programmadan bitta aptekada foydalanadigan bo'lsangiz, sizda internet yonib turgan bo'lishi kerak, chunki har kuni yoki har 2 kunda ma'lum bir soatda MHI kodlar bizani kompaniya tomonidan yoki soliq idoralari tomonidan o'zgartiriladigan bo'lsa, sizdagi MHI kodlar ham o'zgarishi kerak bo'ladi.
Shunda siz kompyuteringizga internet kerak bo'ladi. FKSga kirayotganingizda ozbanchda screenshot qo'yamiz. Sizda abnavit bo'lmagan MIXI kodlar bor. Abnavit qilasizmi deb so'raydi. Yes knopkasini bosganingizdan keyin internet ishlab turadi va o'sha kodlarni o'zi abnavit qila oladi. Agarda no knopkasini bosadigan bo'lsangiz, ya'ni yo'q kerak emas deb bosadigan bo'lsangiz, FKSga kirmaydi. Shuning uchun internet yonib turadi. Yes bosganingizdan so'ng mana mamlaka tarzda iki pul kodlarni yangilanish boshlanadi. Proverka iki pul kod deb xuddi shu ko'rinishda iki pul kodlarni yangilaydi. To'lgandan so'nggina FKSA dasturiga kirishingiz mumkin bo'ladi. Va xuddi shu joyda obnovleniye prošlo uspeshno degan yozuv chiqadi. OK deysiz va FKSA dasturiga kirib bemalol ishlashingiz mumkin bo'ladi. Ikki pul kodlar qanaqa tarzda obnovleniye bo'ladi degan savolga javob beraman. Ikki pul kodlar agarda tovarni kartochkasida form.uz qatorida siz dorini prevazga qilib qo'ygan bo'lsangiz, ya'ni bog'lab qo'ygan bo'lsangiz, shundagina avtomatik tarzda bu iki pul kodlar o'zgarib, yangilari paydo bo'ladi. Agar form.uz qatori mana ko'rib turganingizdek bo'm-bo'sh bo'ladigan bo'lsa, siz o'rnatib qo'ygan ruchnoy MIXI kod, ya'ni tasnifdan olib qo'yib qo'ygan ruchnoy joylashtirgan MIXI kodingiz o'zi saqlanib bo'lib turadi, lekin obnovit bo'lmaydi. Obnovleniye bo'lish uchun form.uz degan joyga o'sha mahsulotingizni biriktirib, prevazga qilib qo'ygan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Mahsulot kartochkasini ba'zida yopmay qo'yadi. Sababi hozir yangi obnovleniyasida mahsulot kartochkasiga MIXI kodini joylashtirmaydigan bo'lsangiz, bu kartochkani yopmaydi. Ya'ni anchadan beri programmadan foydalanayotgan odamlar bilishadiki, bu yerda to'ldirilgan shablonlar, shtrix kodlarni to'ldirib turib, shunchaki sahrayn bosilgandan so'ng bu kartochkani yopardi va sahrayn qilib qo'yardi. Endi yozuv chiqadi. Kodgini не заполнен. Ya'ni bu qatori to'ldirishingizga to'g'ri keladi. Shunchaki 5-6 ta raqamni qo'yib yuborsam yopilib ketadi degan narsa noto'g'ri. Sahrayn qilaman deydigan bo'lsangiz, bunaqa GNI, ya'ni MIXI kod yo'q yoki noto'g'ri teryapsiz deb ashibga chiqadi. Agarda soliq idoralari tomonidan admin qilingan MIXI kodni joylashtiradigan bo'lsangiz ham yopmaydi. Ya'ni MIXI kod aktivni bo'lish kerak, soliq idoralari tomonidan tasdiqlangan va admin qilinmagan MIXI kod bo'lish kerak. Ma'lum bir dori vositalarining haqiqiy ikki pul kodini tasnif.soliq.uz'dan ham topa olmasangiz, form.uz'dan dorini belgilab turib, bu yerdagi variantlardan ham topa olmasangiz, dori mahsulotini sotib olgan pastavchikdan ham GNI kodlarni, ya'ni MIXI kodlarni bermaydigan bo'lsa, shunda nima qilinadi? Vaqtincha ishlab turadigan MIXI kod qo'yiladi. Masalan, bu bo'lishi mumkin Citramon yoki boshqa dori vositasi. Formulga dorini belgilaysiz. Pastida shu joylashtirilgan kod GNI qatoriga vaqtinchalik Citramon nomi yoki boshqa bir ishlab turadigan MIXI kod joylashtiriladi. Shundan keyingina kartochka yopilishi mumkin bo'ladi. Ungacha yangi kartochkani yopmaydi. MIXI kodlar bo'yicha juda ham ko'p savollar kelayotganligi sababli MIXI kodli ba'zi bir apteka egalari bizga savol berishadi. MIXI kodni boshqatdan to'ldirib beringlar yoki o'zgartirib beringlar yoki ba'zi bir ko'plab savollar paydo bo'lib ketadi. Va yana eslatib o'taman, har bitta ikki pul kodi soliq idoralari tomonidan ishlab chiqariladi. Fond Group kompaniyasi hech bitta ikki pul kodini o'zi sazdat qilmaydi, ya'ni o'zi ishlab chiqarmaydi. Hammasi soliqdan olinadi. Va endi shunaqangi vaziyat bo'yotdiki, ma'lum bir ikki pul kodi soliq idoralari tomonidan ishlab chiqariladi. Deylik, Activigen dori vositasiga 17 ta raqamli ikki pul kod ishlab chiqariladi. Ma'lum muddat o'tgandan keyin u ikki pul kod admin bo'lib, boshqa yangisini chiqarishadi. Shunda sizni soliq kabinetingizda cheklar qizarib qoladi. Neprovilniy MIXI kod yoki de boshqa ashibkalar chiqarilishi mumkin yoki de MIXI kod o'rnatilmagan, MIXI kod ko'rsatilmagan degan ashibkalar chiqib qolishi mumkin. Bu nimadan bo'ladi? Ya'ni ishlab turilgan MIXI kodni soliq idoralari admin qiladi, uni ishlash to'xtatiladi, yangi MIXI kod chiqariladi. Shuning uchun sizni programmangiz eski MIXI kod bo'yicha savdo qilaveradi va soliq o'z kabinetingizda cheklar qizarib qoladi. Ya'ni soliq idoralari tomonidan yangi ikki pul kod chiqarilgani sababli.
programmani abonentlikni qiladigan bo'lsangiz, fond.uz qatorida dori belgilanib turgan bo'lsa, keyingi kunida bu dori, ya'ni yangi ikkipul kodiga o'zgarib qoladi. Agar fondingizga belgilanmay turib, shunchaki ruchni o'z kodingizning qatoriga yozib qo'ygan bo'lsangiz, ushbu kodi avtomatik tarzda eslatib o'tganimdek yangilanmaydi va boshqatdan o'sha tasnif.soliq.uz'dan yangi MHI ishlaydigan MHI kodini, ya'ni shu dori vositasiga ishlaydigan MHI kodini olib, joylashtirishingizga to'g'ri keladi va yana MHI kodi bo'yicha F-Apteka dasturiga yangi dorilarni qanaqa prixod qilish kerak degan yaqinda video chiqadi. O'sha video orqali ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu yerda aytilmagan ba'zi bir informatsiyalar o yangi prixod qilinayotgan davomida aytib ketiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan Izzatilla Maqsudov bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.